Mag'lubiyat alamidan berkinib ko'z yosh to'kayotgan Aziza Yoqubova chorak finalda imkoniyatni boy berdi. Jamoadoshlari unga xafa bo'lma, hali hammasi oldinda deya taskin berishga urinyapti. Lekin Aziza uchun har bir musobaqa bu orzu sari qadam. Shuning uchun ham ringga u faqat g'olib bo'lish uchun chiqadi. Bu mag'lubiyat Aziza uchun kutilmagan bo'ldi. Lekin men har doim treningovkada keragidan ortiq daje ishlaymanda, mag'lubdim o'sha pol finalga chiqaman deb ishongandim o'zimda. Ishonchim juda ham kuchli edi. Men bilardim, men qo'limdan kelardi, men qildim ham deb o'ylayman. Qo'limni ko'tarmaganda вообще bo'lib ketdi. Chida olmadim, baqirib yubordim. Declared by unanimous decision, Gildu Corner, Rafina, Miss Pita, Nima uchun do'stlaringizga ko'z yoshlaringizni ko'rsatishni istamaysiz deganimizda, odamlarga ishonmayman. Qiynalgan paytlarimda yonimda hech kim bo'lmagandi, deydi u. Odamlarga bilmayman, ishonch kamanda. Uyum bo'lmaganda, bu uyimiz bo'lmagan bizni. Buvamlarning uyida turardik, xolamnikida turganmiz. Men bilardim, ishonardim, men chempion bo'lsam, hamma narsa uyum bo'ladi. Ota-onam hech kimdan kam qilmayman. Deb ishonardim shu narsaga, harakat qilardim. Bokschining ishonchlari oqlandi. Shu yili erishgan g'alabalari Azizaning hayotini butunlay o'zgartirdi. Jahon chempionatidan keyin 3-chi o'rinda oldim, yana tarixga kirdim. Mana shu hayotimni butunlay o'zgartirib oldim. Men uchun tushimdek o'zgarib ketdi hayotim. Andijon viloyati hokimi tomonidan uy berildi. Ishonmadim. Tushimni bo'yladim-da, rostdan. Lekin bugungi musobaqadan so'ng u faqatgina bir narsaga achinyapti. Ishot aka, glavni trenerimiz, ustozim, shularni faqat o'yladim. Menda mas'uliyat juda ham kuchlida, men faqat bitta yutish uchun harakat qilmayman. Ularni qiladigan bizga mehnati meni yanada achintiradi. Bizga qarab hech nimadan kam qilmay, nima aytsak olib kelib berishib, ularni o'qilolmaganimdan achindim mehnatlarini. Lekin Azizaning murabbiylari qilgan mehnatidan afsusda emas. Ular shogirdining asosiy maqsadi sari olib borishga tayyor. Eng katta orzum 2024-yil bo'lib o'tadigan Paris Olimpiada o'yinlarida olimpiyski chempion bo'lish. Kelib ayjonimni hajiga borish. Inshaalloh olimpiadadan keyin yana ko'rishamiz. Bokschiga kelgusi musobaqalarda faqatgina g'alabalar yor bo'lishini talab qilamiz. Qilolay Soqova, Abdujalil Abdusamatov, Bahodir Quralbayev, Markaziy studiya.